Assalomu alaykum azizlar, salomatmisizlar? Mana biz Fergana Schoolga keldik. Bolalar bizni kutib turmoqda. Qanaqa tadbir bo'lishini ichkarida kuzatamiz. Qani ketdik. Devol tarafga jilaylik, yana bo'ylab qo'shiladi. Jilamiz tarafga. Bizni ateliye taklif qildilar, sizlarga alohida rahmat deymiz. Xo'p, o'qituvchilar, qani ustozimiz? Keling, opa siz. O'qituvchilaringiz mana sizlarga dars berishyapti, ha? Birga hamkorlikda biz, xudo xolasa, yaqin hamkorlikda ish olib boramiz, ha? Mana shu o'qituvchimizga bitta rahmat aytib qo'yamiz, ha, qarsak bilan. Mana shu o'qituvchingiz tufayli sizlarga mana shu tadbirni uyushtiryapmiz. Mana endi xususiy maktabda sizlarga keldi. Buni imkoniyatlari ham juda ham katta. Bular haqida hozir suhbatlashamiz. E'tibor beringlar. Eng oxirgi robotni ko'rib turibsiz. Tushunyapsizlar-a? Dunyodagi eng oxirgi robotni. 4 oyoqli robotlarning ichida 75% mana shu Unitry kompaniyasi chiqarib beradi. Biz Xitoy bilan hamkorlikda ish olib boramiz. O'zimiz o'zimiz borib olib kelganmiz, dasturlarni shu yerda qilamiz. Tushundilaringiz-a? E'tibor bering. Все понимают узбекский язык? Русский тоже есть? Русско-говорящие? Окей, хорошо. Do you speak English? Вот, dahshat, zo'r. Fon dahshat, yaxshi. Endi e'tibor beringlar, biz o'zbek tilida aytib beramiz. Yaxshi. Nima savol? Necha kilometr yuradi? Necha kilometr bas? Xo'p, bu bitta yurganda 4 metr taqsim sekundgacha yuriladi. 4 metr taqsim sekund. Xo'p. Yaxshi, bo'lmasa turklar. Vo'v. Hozir skulga ani zapisasi Bo'ladi, keyin gaplashamiz. Xo'p, bo'lmasa turklarni nima qilaveramiz? Ha, savol berishyapti bolalar. Nima qilaladi degan savol. Xo'p, boshladik bo'lmasa.
To'xta. Hoppa. Yaxshi. Ho'p, yo'q. Fergana School'dagi bolalarimiz, mana o'quvchilarimiz juda ham bir ajoyib loyihalar qilishgan ekan. Shu loyihalarni hozir tanishtiramiz. Mana biz bolalarni ko'rsatyapmiz. Xudo xolasa inshaalloh mana shu o'zimizni Hashim School YouTube kanaliga bu bolalarni olib chiqamiz. Azizlar, endi mana boshlaymiz. Xo'p, ismingiz nima? E'zoza. E'zozaxon, nima yasadingiz? Qisqichbaqa. Qisqichbaqa harakatlanadi. Yaxshi, bu mashhur qisqichbaqa. Nima yasadingiz Asadullo? Lejnik. Lejnik. Ha, demak harakatlanadi. Qancha vaqt ketdi buni yasashga? Yarim 40 minut. Yarim 40 minut. Yaxshi, zo'r, mashalloh. Hop, keling siz ham qizim. Ismingiz nima? Shahzoda. Shahzodaqa necha yoshsiz? 8 yosh. 8 yosh. Demak, birinchi sinfda o'qiysizmi? Ikkinchi sinfda. Nima yasadingiz? Ari. Ari, g'o'ng'illaydigan ari yasadingiz. Bunday harakatlanadi. Yaxshi, zo'r. Siz nima yasadingiz? Robot o'nga tushadi. Robot o'nga tushadi. Ismingiz nima? Sulaymonov Imronbek. Sulaymonov Imronbek robotni o'nga tushgan robotni demak yasash. Xo'p, siz ismingiz nima? Dilxushbek. Dilxushbek. Mana Dilxushbek. Mana bu 3 oyoq nima yasadingiz? 3 oyoqli mototsikl. To'ppa-to'g'ri. Demak, motobike desangiz ham bo'ladi. 3 oyoqli motobike yasabsizlar. Yaxshi, zo'r. Bu loyihalarni qanday o'zingizdan chiqib yasaydingizmi yo internetga qarab yasaydingizmi? Yo, bitta Telegramdan, lichkadan bitta qarab. Yaxshi, zo'r. Siz ismingiz nima? Umarbek. Umarbek, nima yasadingiz? Chayka yasamoqchi edim, uspech qilolmadim. Yo'q, yaxshi yasagansiz. Menimcha bu eng tez yuradigan va eng tez yasalaydigan robot nima yasagansizda? Mashina yasagansiz, to'ppa-to'g'ri. O'sha konkurslarda eng tez yig'ilaydigan, eng tez qisqa fursatda yig'ish kerak bo'lgan mashinalar bo'ladi. Shuni yasagansizda siz. Yaxshi, zo'r. Xo'p, Aslan, nima yasadingiz? Krolik, xo'p, quyoncha. Demak, bu quyonchani yasashingizga qancha vaqt ketdi? 50-55 minutlar ketdi. 50-55 minut. Yaxshi, zo'r. Ismingiz nima sizning? Imronbek. Imronbek, nima yasadingiz? Quyon. Yaxshi. Qancha daqiqada yasadingiz? 55 minut. 55 daqiqa ketdi. Здравствуйте, девочки, мальчики. Сегодня к нам гости пришли из Hashim School. Гости, которые вам показывают свои показы. К нам пришел профессор Шерзод Каримов. Дети, вы можете задавать вопросы Шерзод Каримову. Сколько времени ушло, чтобы сделать этого робота? Bir oydan 6 oygacha dasturlashingiz mumkin. Ya'ni siz qanaqa dastur qilishingizga qarab turib, buni deylik oddiy harakat qilmoqchimisiz yoki murakkab harakat qilmoqchimisiz, shunga qarab turib dasturlashingiz 1 oydan 6 oygacha vaqt ketadi. Eng qiyin proyektingiz qanaqa proyekt bo'lgan? Mana shu Unitry kompaniyasi bilan ish boshlaganimiz bizning eng katta proyektimiz va eng katta uzoq muddatli proyektimiz hisoblanadi. Qolganlari 1 oy, 2 oyda muddatini tugatganmiz. Biz uchun bizga kelishadi, buyurtma berishadi. Ularda 1 oyda, 1 haftada qilgan proyektlarimiz ham bo'lgan. Deylik 3 oyda, 4 oyda eng oddiy qilayotganda murakkab proyektlarimiz mana shu Unitry kompaniyasi 4 oy vaqt ketgan. Bu narsani mana shu holatga olib kelishimizga 4 oy vaqt ketgan. Mana shu sizlar Hashim School'dan kelgansizlar. To'g'ri. Hashim School'ga o'tish mumkinmi? Hashim School'ga o'qishingiz mumkin. Endi albatta sizlar Fergana School'da o'qiysizlar, misol uchun adashmasam, nechagacha o'qiysizlar? Bizmi? 18 yoshgacha, 11. Yo'q, bu yerda soat nechigacha o'qiysizlar? Soat 3:30 4gacha. 3:30 4gacha o'qiysizlar. Biz yana tashkillashimiz mumkin. 3:30 dan 5gacha bo'lgan guruhlarimiz bor. Shu guruhlarga kelishlaringiz mumkin. Masalan, bir haftada 3 marta bo'ladi. O'sha har xil 1 oyda 2 oydan boshlab turib kurslarimiz davom etib ketaveradi. Tushundilaringizmi? Misol uchun Veda o'rganasizlar, konstruktor bilan o'rganasiz, undan keyin Arduino o'rganasiz, Arduinodan keyin Python bo'lib ketadi. Mana shu ulardan keyin mana bu dasturlarga o'tiladi. Tushundilaringizmi? O'rgansak bo'ladi. Eng oxirgisi, chunki bunda o'zi haqiqiy robotda, chunki bular AI sistemalari bor. Biz hali ular haqida gapirmadik. Bularda o'zining aqlli sistemasi bor. Ingliz tilida gaplashsangiz gaplashadi. Faqatgina buning uchun AI o'zi nimada ishlaydi?
AI nimada? Hozir bizga bunga sun'iy intellekt borligi uchun, demak biz albatta nima? Internetdan foydalanishimiz kerak. Internetga Wi-Fi ulansa, ingliz tilida buyruq bersalaringiz, demak ingliz tilida sizga javob beradi. Tushundilaringizmi? Существует ли кошка-робот? Кошка-робот существует. Всяческие роботы сейчас имеются. Вот самое главное, сейчас кто производит такие вот кошкоподобные роботы? Сейчас лидирует компания Unitary. Компания Unitary. Это китайская компания. И такой компания есть американская Boston Dynamics. Boston Dynamics, который в Америке находится. Вот они, и японская компания есть. Вот они, вот чередовые 3-4 компании, вот кошкоподобные, да, вот типа питомцы, они делают, да, кошкоподобные роботы имеются. И в Китае, и Японии, и в Америке имеются. Человек-робот существует? Смотрите, человекоподобные роботы называются гуманоидами, да, если вы знаете, на английском это humanoid, да, они, точно такое же мы раньше сказали, что существуют гуманоидные роботы. Вот человекоподобные, чисто на человека похожие, это Япония, есть такие человеки, да, человекоподобные роботы, имеются, да, Япония, имеются в Китае, имеются, существуют в Америке. Человекоподобные роботы очень много, кстати, очень много, потому что сейчас очень развивается. Если мы подключаем к нему существующий вот этот AI, вы знаете, да, Artificial Intelligence, если мы подключаем ИИ, да, вот этот человек, он разговаривает. Вот этот человекоподобный гуманоидный робот, он разговаривает. Значит, в итоге есть такие человекоподобные роботы, даже они похожи на человека, чисто похожи на человека, потому что у него вот это тело делается из силикона. Они чисто похожи на человека, даже они разговаривают. Сейчас вот эта тенденция по всему миру развивается очень быстро. Очень быстро. Ну, я думаю, через 2 или 3 года, по-моему, в Узбекистане тоже такие человекоподобные роботы уже будут иметься, вы будете разговаривать. Может быть, даже учителя, вот такие человекоподобные учителя, даже может вам вот эти уроки вам преподавать. Правильно. Azizlar, shuning bilan bizni Fergana School'dagi namoyishlarimiz tugadi. O'zingiz guvohi bo'ldingiz qanday shukuhda o'tganiga. Juda ham bu yerdagi Fergana School'dagi o'quvchilar juda katta qiziqish bilan kutib olishdi. Ularga demak robototexnika haqida bir umumiy ma'lumotlar berdik, hattoki interaktiv metodlar orqali ularni baholadik ham, hattoki ikkita o'quvchilarni bu yerda menga bir qiziqarli, menda yaxshi taassurot qoldirgan holat bu yerdagi bolalarni robototexnikaga bo'lgan qiziqishlari, bir interaktiv, noan'anaviy bir o'ylashlari, fikrlashlari menga juda ham yoqdi. O'zingiz guvohi bo'ldingiz. Ikkita odam Hashim School'da bir oylik 400 ming so'mdan ikkita 800 ming so'mlik voucherni yutib olishdi. Azizlar, bizlarni kuzatishda davom etinglar. Bundan keyingi school, bundan keyingi o'quv markaz, bundan keyingi maktab qaysi bo'lishligini izohlarda qoldiring. Albatta ana shu maktabda sizlar bilan ko'rishamiz. Salomat bo'linglar azizlar.